Olamshumul yangilik. Hozir biz to'g'ridan to'g'ri mashhur profillar taqdimotiga keldik va bu kecha katta yangiliklar va taassurotlarga guvoh bo'laman. Navbatdagi mehmonimiz janob Engelberg, 7000. Navbatdagi mehmonimiz janob Aldox Neo. Kutib oling Benkam GP. Xonimlar va janoblar, Akfaplast Quattro 6000. Endilikdagi mehmonimiz Aldox Dub Moko. Navbatdagi tashrif buyurgan mehmonimiz Engelberg Akan Blue. Eshitishimcha, bugun sirli mehmon bor va u bugun ko'rinish beradi.